بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Tirmizi rahmetullah'ın sunanlarından dersimiz devam ediyordu. Bugün 30 Ekim 2023 yıl. Tafsirli Kur'an bablarını organı yapmış. Ütken derste Zariyat Suresinin tafsirge tekişlik rivayetleri gitip bilgine kemiz. 3273 hadis. Abu Vail radiyallahu anh'udan. O kişi Racul min Rabi'a. Rabi'a kabilesinden bugün bir kişiden rivayet kıladılar. Ben Medine'ye geldim dedi o adam. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldılarına girdim. O kişinin aldı da Ad kavminin ilçisini zikir kıldım. Şimdi ettim ki Ad kavminin ilçisini misalde bu işten ben Allah'dan bana sorayım ben dedim. Şimdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ne meyken Ad kavminin ilçisi dediler. O ma vafidu ad. Ben ettim ki alal habiri sakatta iyisi geçişsiz de dedim. Ad kahatçilikke uçurken de kayıl digen bir adamı cönetadı. O adam Bakr ibn Muaviya degan odamning oldiga boradi. U unga xamir ichiradi. Jarodatan deb nomlangan ikkita joriyasi unga qo'shiqlar aytib beradi. So'ngra u odam Mahro tog'ini istab chiqadi. Aytadiki, "Allohim, men senga bir kasalni davolashim uchun kelmadim. Asirni ozod qilishim uchun kelmadim. Allohim, so'raydigan bo'lgan narsangni bandangni sug'or." Va u bilan qo'shib Bakr ibn Muaviyani ham sug'or deb Bakr ibn Muaviya unga xamir ichirganligiga shukrona qiladi. Shunda unga bulutlar ko'tariladi. Unga aytiladiki, ulardan birini ixtiyor qil. U qop qora birini ulardan ixtiyor qiladi. Unga aytiladiki, "Ol mana. Ramadan Rimda da kuli ko'kka savrilgan bo'lgan holida ol. La tazar min adin ahada. Otdan birortani qoldirmaydigan bulutni ol," deyiladi. Va shunda zikr qilinganki, ularga jo'natilgan shamol mana shu halqani miqdoricha bo'lgan ekan xolos deb uzuydi halqasini nazarda tutdi. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu oyatni o'qidilar. It arsalna alayhim ar-rihal aqim ma tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Zariyat surasining 41-42 oyatlari. Eslang, o'shanda biz ularga tug'mas shamolni jo'natdik. U nimaga kelsa, uni kul qilib ketardi, undan biror narsani qoldirmay ketardi degan. Ya'ni Zariyat surasining 40-41 oyatlarida Ot qavmi haqida keladi. Ot qavmiga Alloh shamol jo'natgan. Uni tug'mas shamol deb nomlagan. Shamol tug'adimi o'zingiz? Tug'diradi. Shamol o'simliklar, gullarni urug'lantiradi, changlatadi-ku. Ana shuning uchun mayin isaydigan shamolni tug'diradigan shamol deyiladi. Urug'lantiradi-da gullarni, daraxtlarni. Endi agar bir shamol qattiq issa, hech narsani qoldirmaydi, daraxtlarni ham qo'parib ketadigan qilib, u urug'lantirmaydigan, tug'mas, tug'dirmas shamol deyiladi. Ot qavmiga Alloh shamol jo'natdi deganda mana shuni aytayapti. U yomon shamol jo'natdi ularga, tug'mas shamol. Shuning keyin tafsir qilyapti davomida mana, u o'zini ortidan kelgan nimaiki bo'lsin, nimaga kelsa u shamol qoldirmasdi. Illa hamma narsani ramim kulni ko'kka sovurib ketardi. Katta bir tornado kelganda, ya'ni ot qavmiga uchirib ularni ilma teshik qilib tashlagan. Qurtib ketgan xurmani kundasidek bo'lib yotardi deganki ularda oldi. Endi hozir mana shuni tafsiri kelyapti mana hadisda yuqorida. Robi'a qavmidan bir odam Madinaga kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga borgan. Bu odam qavmini nomidan elchi bo'lib borgan Madinaga. Endi o'shanda u qavmiga bir yaxshilik olib borishni istagan. Ya'ni shumlik emas, yaxshilik. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib aytayaptiki, "Ot qavmini elchisini eslab, o'shanaqa ot qavmini elchisi deb bo'lmayman endi ya Rasululloh," deyapti. Chunki hozir keladi mana ot qavmini elchisi, ot qavmi quroqchilik bo'lganda bir bor suv topib kel bizga deb elchi qilib jo'natishganda baloni yetalab keladi. Elchidan odamlar vaft deganda shu borgan delegatsiyasidan ya'ni yo'natgan. Yaxshilik deb tutsa ot qavmi. U odam ularga yomonlik deb talab oladi-da. Hozir mana bu Robi'a qavmidan Rasulullohning oldiga elchi bo'lib kelgan odam ham men o'shanga o'xshagan bo'lmaydi endi qavmimga bir baloni olib bormay shum qadam bo'lib. Qavmimga bir yaxshilikni olib boray deyapti. Shuning uchun o'sha ot qavmini elchisini eslab auzu billah an akuna misla wafidi at ot qavmini elchisiga o'xshashdan Allohdan panoh so'rayman deyapti. Endi shundan gap chiqib ketgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'raganlar, nima ekan u ot qavmini elchisi aytchi deganlar. Ot qavmi ma'lum
Araplarda otqomi qissasi mashhur bo'lgan. Hammasi ular o'tmishdan buni rivoyatlar qilib yurgan. Chunki otqomi mana shu Arabiston yarim oroni janubiy qismlarida yashaganda, Yaman taraflarida. Shuning uchun Rasululloh o'zlaring bilasizlar, shuni ota-bobolaringizdan rivoyat qilib yurasizlar. Aytib berchi bizga ham, u ilchisi qanaqa bo'lgan deyaptilar. U odam aytayaptiki, egasiga tushdingiz. Egasiga tushdingiz degani, bir odam bir narsani aynan biladigan joyiga borib qolsa, ha, egasiga kelding deyiladi-ku shu ma'noda. Aytmoqchiki, men bilaman-da bu qissani juda ham yaxshi. Egasidan so'radingiz deyapti. Xabardorga tushdingiz degani, shu qissadan xabardor bo'lgan odamdan so'rayapsiz o'zi, men bilaman buni degani. Xullas, keyin aytib bergan mana shu qissani o'sha odam. Ot qavmi qahatchilikka uchraganda, ya'ni Alloh ularni halok qilish uchun ularni birinchi suvsizlik bilan qiynagan. Shunda ular Qoyil ismli bir odamni jo'natishadi. Mana shu otni elchisi. Qoyil uning nomi. Bor, suv top kel bizga deydi-da. Keyin u odam borib, shu Qoyil degan kishi elchi Bakr ibn Muaviya degan odamnikiga tushadi borib. Mehmon bo'ladi o'shanikida. Endi bu yerda odam bo'sh ot qavmidagi. Muhim emas buni kimligi. Bu ham bitta kofir xullas, ya'ni. Ismlarini qarang, buni arabiy bo'lgan, arab bo'lganda o'sha ot qavmlari. Keyin haligi Bakr ibn Muaviya bu yuqoridagi otni elchisi qayilda mehmon qilib aroq ichiradi unga. Bitta ziyofat qilib beramiz deydi-da. Alkashlar o'tirgandan birdan olib kel deydi-ku. Shunga o'xshab birdan mana aroqni olib kelib sug'orishni boshlaydi. Kofir ikkalasi ham ya'ni. Ot qavmi ham kofir, kofir elchisi ham kofir, mana Bakr ibn Muaviya. Keyin joriyalarni chaqirtiradi. Birdan diskoteka boshlayapti, ya'ni Jarodatan degan ikkita joriyasi bo'ladi uni. Ularga qo'shiq aytdirtiradi. Lapanglab o'ynab haligi joriyalar bu yerda aroq ichyapti, bir maishat qilishadi. Subhanalloh, qarang, o'zi qavmi baloni ichida o'tiribdi bu yerda. Mana Qoyilni qavmi, ot qavmi qahatchilikni ichida o'tiribdi. Elchining ahvolini qarang. Bu yerda aroq ichib, qizlarni o'ynatib, maishat qilib yotdi. Kofir zotiga tiygan kasal ana shu. Elchisi ham gur bo'lmaydi. O'sha ushlarning bittasi ahmoq shunaqa bitta bo'ladi. Buni tasdig'ini hozir hamma kofir davlatlarida ko'rasiz, bir joyga delegatsiya jo'natadi, urush bo'lib yotdi davlatida. Borib maishat qilib keladi delegatsiya safarda. Maishat qilib keladi borib. Bu yerda urush bo'lib yotdi. Hatto bugun mana Isroilni bosh vazirini Netanyahuni. Asl ismi Netanyahu. Arabchada Netanyahu deydi arablar, sassiq Yahoo deydi. Shunaqa qilib haqoratlashadi arablarni. Mana muhim. O'shani o'g'li ko'rsatishyapti. Ammo yerda yurtida urush bo'lib yotdi endi Isroillarga ham urush bo'lyapti-da. U maishat qilib orollarda dam olib yuribdi-ku. Butun Isroilliklar norozi mana shundan. Netanyahuni yiqitamiz deydi. Ha, biz bu yoqda urushib yotibmiz falastinliklar bilan. A bu yoqda maishat qilib yuribdi deyapti. Ana shunaqa bo'ladi kofir zotda. Nimani kutasan yana boshqa kofirdan? Qadimdan shunaqa bo'lgan bular. Bor bir yaxshilik qilib bizga ishim top keldi deb jo'natsang, borib maishat qilib yuradi. Ukrainada ham ko'rdik bu narsani. Ukrainlar o'zlari ham qancha-qancha mas'ullarni ishdan olib tashladi shuning uchun, bo'shatib tashladi. Urush bo'lib yotdi, ichib ular maishat qilib yotdi bu yoqda. Hozir mana munofiq Arablarda ham ko'ryapmiz shu narsani. Ha, bu yoqda urush bo'lib yotibdi, musulmonlar qiynalib yotibdi, bular diskoteka qilib yotibdi bu yoqda. Ko'ngilochar nimalar uyushtirib. Bu hamma munofiqqa, hamma kofirga tegan kasal ekan mana shu narsa. Xullas, mana shu Qoyil degan odamni ham ot qavmi jo'natyapti, bu borib ichib joriyalarni o'ynatib vaqt o'tkazib yotibdi. Endi uni ikkita joriyasini, o'sha Bakr ibn Voildi raqqosa joriyalari Jarodatan deb nomlar ekan. Jarod aslida Jaroda chigirtka degani. Jarodatan ikkita chigirtka degani. Buni bu joriyalari nimaga ikkita chigirtka deb nomlangan desangiz, ular shunaqangi bir qo'shiqqa usta jirtillab raqs tushishga usta bo'lgan ekan, chigirtkadek sakrab-sakrab raqs tushar ekan jirtillab. Chigirtka qanaqa sakraydi? Ana shuning uchun bularda jarodatan chigirtka deb nomlangan. Arablar tashbihga ustida nom narsaga o'xshatishga, shuning uchun ham shu jirtillab raqs tushadigan raqqosalarini chigirtka deb nomlashgan. Ay muhim bu maishat qildi, yoqda qavmi qiynalib yotibdi. So'ngra Mahro tog'iga chiqyapti. Mahro arab diyorlaridagi tog'larni nomi, o'sha qadimda shunaqa ot qavmlar atroflarida yashagan tog'lar. Toqqa chiqib Allohdan yomg'ir so'rayapti. Kofir Allohdan so'rar ekan bilsiz, Allohdan so'ragan odam musulmon bo'lib qolavermaydi. Makka mushriklari ham, boshqa kofirlar ham, yahudiylar ham, nasroniylar ham Allohdan so'raydi. Lekin Allohning amrlariga itoat qilish kerak, ana shundan inson musulmon bo'ladi. Boshiga balo kelganda yo xudo deb qo'lini cho'zgan odam musulmon bo'lib qolavermaydi. Shuning uchun mana toqqa chiqyapti. Endi bu toqqa chiqqanda o'zlari shunaqa aqida bo'lganki, xudoga yaqinroq bo'lasan, tepaga chiqsang. Aslida g'orda o'tirsang ham Allohga yaqinsan.
Ashabul Kahf g'orda o'tirib Allohga qanday yaqin bo'lgan. Ammo bu johillar endi bular. Toqqa chiqib Allohga aytibdi, "Allohim," deyapti. "Men sendan bir kasalni davolashim uchun kelmadim. Ya'ni bir kasalimga shifo ber deb kelganim yo'q. Va bir asirimni ozod qilishim uchun kelmadim. Ya'ni bir asirimga ozod qil deb duo qilib kelmayapman. Suv so'rab kelyapman sendan." Fasqi abdaka makunta musqiya. Bandenga so'raydigan narsani sug'ar. Ya'ni berganing ber. Subhanalloh. O'sha toqqa chiqib Allohim deyishdan avval undiga oldingda payg'ambar yurgan bo'lgan, Ot qavmiga kelgan payg'ambarki Hud alayhissalom. O'sha kishi aytganlar, "Sen Allohga duo qil, istig'for ayt, Alloh senga madad beradi" degan. Payg'ambarning gapiga kirmay, oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deganini haqiqiy ma'noda mana shunda ko'rasiz. Suvni bulog'i oldida turibdi, yechimi. Borib tog'dan izlab yuribdi bu garang. Allohim deb. Allohga tavba qil, payg'ambarga ergash, Alloh shu suvni beradi senga. Yo'q. Bu kibr qilib Hud alayhissalomga ergashmay, tog'dan so'rab yuribdi suvni. Sug'oraydiganingni sug'or bandingni deb. Bandingni deganda o'zini nazarda deyapti. Menga suv ber demoqchi. Va menga qo'shib deyapti, o'sha bandingga qo'shib deb o'zini aytyapti. Ana Bakr ibn Muoviyani ham sug'or deyapti. U o'zi suvsiz emas edi u. Nimaga endi unga ham suv so'rayapti? Unga ana aroq ichirgani uchun. Aroq bilan sug'orib joriyalarini o'ynatdi-ku. O'sha qilgan ishiga shukrona qilyapti-da, yaxshiligiga yaxshilik qaytarib, "Sen endi menga qo'shib shu Bakr ibn Muoviyani ham sug'or" deyapti. Endi qarang. Qavmi sen borib o'zing bilan Bakr ibn Muoviyaga suv so'rab kel deb jo'natmagan uni. Bu Alkash biyasi aynib esdan chiqib ketdi qavmi o'zi. O'zini va Bakr ibn Muoviyanigina gapiryapti. "Biz ikkalamizga sug'or" deyapti. Ana shu yuqorida shu Robi'a qabilasidan kelgan kishi otni elchisiga o'xshashdan panoh so'rayman deganning masalan ma'nosida shunga o'xshagan bir kasobat bo'lishdan panoh so'rayman degandi. Xullas keyin bitta bulutlar chiqdi uni oldiga. Alloh jo'natyapti bulutlarni, qarang. Ko'rinishdan duosi mustajob bo'layotganga o'xshayapti. Shuning uchun biz doim aytamiz. Alloh so'ragan narsani berayotgan bo'lsa, "Ey ana, Robbim menga rahm qildi-da. So'raganini beryapti-ya" deb o'zingcha o'zing aldanma. Ot qavmini halok qilishdan avval ham Alloh so'raganini beravergan. Nimani so'rasa beravergan. Alloh Qur'onda aytganki, "Fatahna alayhim abwaba kulli shay." Bu zolimlarga Alloh hamma narsaning eshigini ochib tashlaydi. Hatta ida farihu bima utu akhadnahum baqtad. Qachon berilgan narsalardan xursand bo'lsa, keyin ushlaydi degan. Xullas bulutlar chiqdi. Tanla shulardan birini deyilyapti. Tabiiyki endi haligi qop qorasini tanlagan u. Ixtaro as-sawda'a minhum deyapti. Nega? Chunki qop qorasida suv ko'p bo'ladi-da, butun qavmimga yetadi deb o'ylagan. Ya'ni ketdik deydi, bulutni oldiga solib olib ketadi hozir bu. Allohga aytganki, unga olmana degan. Xuzha ramadan rimdada. Ramat kul degani, rimdat degani kul degani. Ta'kid o'shanga ya'ni. Maqsad berdi mana kul qilib yuboradigan bulutni ol degan. O'shunday bulutki la tazaru min adin ahada. Ot qavmidan birontasini qoldirmay hammasini kulni ko'kka sovuradi. Katta tornadani tanlab olganda bu ochko'z. Katta qora bulutni olib yomg'ir ko'p deb o'ylab. Endi ana o'sha katta tornada ham qarang. U ot qavmiga shuncha ilmatish qilib tashlagan shamol bor yo'g'i shamol zaxiralaridan o'zining halqasichalik tishigi ochilganda shuncha bo'lgan ekan. Shamolning zaxirasi qanday ichida napor bilan turibdi, endi tasavvur qilaveringda. O'zining halqasichalik tishikdan ot qavmini ilmatishik qilib tashlagan shamol chiqqan. Endi umuman ochib yorilsa u nima bo'ladi, tasavvur qilaving. Mana shu Alloh azzalaning so'zining ma'nosi Zariyat surasining 41-42 oyatlarida kelgan tug'mas shamolni jo'natdik ularga. Shamol Allohning balosi ekan, tabiiy hodisa emas. Xususan mana kuchayib ketsa agar. Ha, doim shamol bo'ladi deb o'zing aldab yuraverma. U kimgaki, nimagaki kelsa hamma narsani kul qilib ketardi degan. Maqsad mana bu odam shuning uchun aytdi, shu ot qavmining elchisiga o'xshab kasofat olib kelmay endi qavmimga deb. Odamlar uni borib bizga foyda keltirib jo'natsa, kasofat yetarib kelgan qavmiga u qadam ushim. O'shanga o'xshagan bo'lmaydi dedi yuqorida kelgan Robiyalik kishi. Shundan bu ot qavmining masalasi chiqib ketdi ya'ni. Ikkinchi bob 3274-hadis. Haris ibn Yazid aytadilar. Men Madinaga keldim, masjidga kirdim. Qarasam masjid odamlar bilan to'la ekan. Qarasam qora bayroqlar hilpirab turganini ko'rdim. Qarasam Bilol qilichni taqib olgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilarida turibdi. Men aytdimki, nima bo'lyapti odamlarga dedim. Aytishdiki, "Yuridu an yab'asa Amr ibn As vajhan."
rasululloh amrni osilib bir joyga jo'natmoqchi bo'lib turibdilar deyishdi. Keyin shu qissani uzun keltirilgan. Bu yuqoridagi Sufyan Uyaynaning hadisiga o'xshash. Ya'ni yuqorida kelgan kishi bor edi-ku, Robi'a qabilasidan bir kishi keldi deyildi. O'sha ot qavmining qissasini aytib berdi keyin. O'sha odam mana shu Horis ibn Yazid al-Bakri roziyallohu anhu bo'lganlar. Hozir bu yerda ismi keldi o'sha kishining. Faqat Rasulullohni oldilariga kelganda vaziyat qanaqaligini tushuntirib beryapti bir rivoyatda endi. Keyin qissaning davomi o'sha o'tgan rivoyatni aynisi ya'ni. Al-muhim shu Horis ibn Yazid al-Bakri o'sha Robi'a qavmidan u kishi kelganlarida Madinaga masjid lim-lim bo'lgan ekan, to'la odamga qora bayroq qilib turibdi. Biz doim aytamiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bayroqlari qora bo'lgan. Oqob deb nomlangan. Burgut ya'ni. Burgutdek haybatli qora bayroq bo'lganda. Shuning uchun biz ba'zi johillarga hozir aytamiz, munofiqlarga sen mana bugun kundagi ba'zi qora bayroq ko'tarib chiqqan jamoatlarni yomon ko'rib, shuni ortidan o'zi qora bayroq sunnatligini ham yomon ko'rib qo'yma. Bayrog'ing ham qalbingga o'xshab qora deydi. Bu gaping bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qalbini qora demoqchimisan? Rasulullohning bayroqlari qora bo'lgan. Wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu. Alloh oyatda aytadi, bir odamni yomon ko'rishinglar sizlarni adolatsizlikka undamasin degan. Keyin Bilal roziyallohu anhu qilichni mana osib turibdilar Rasulullohning oldida shay bo'lib jangga. Endi tabiiyki bu kishi tushunmayapti, nima bo'lyapti, qora bayroq qilichlar hamma joy nima bo'lyapti deganlar. Aytishganki, Rasululloh amrini osib bir joyga jangga jo'natayotgan bo'lgan ekanlar. Mana shu qora bayroq bilan jo'natayotgan bo'lganlar. Shuning uchun shu odamlar to'lib turgan bo'lgan. Keyin qissani yuqoridagi qismi kelgan. Ya'ni u kishi shunda aytganda, men shu ot qavmining iltisiga o'xshashdan bo'lishdan panoh so'rayman. U kishi o'ylaganlarki, meni qavmimga bosib bormanglar, yana qora bayroq ko'taradi. Men qavmim nomidan elchi bo'lib keldim deganlarda. Shuning uchun o'shanda shuni aytganlar. U kishi Haris ibn Yazidni Haris ibn Hasan ham deyiladi, deyapti. Ikki xil ekan otasining ismi. 52-bob Tur surasiga tegishli rivoyat deydi. 2275-hadis ابن عباس رضي الله عنه وعن ابي صلى الله عليه وسلم ادبار النجوم آيات تفسير قلب ايتلر ركعتان قبل الفجر وادبار السجود ركعتان بعد المغرب yulduzlardan keyin degani bu bomdoddan keyingi 2 rakat sajdadan keyin degani bu shomdan keyingi 2 rakat deganlar bu hadis G'arib hadis deydi Tirmiziy. Ya'ni Qur'onda ikkita oyat bor. Birinchisi Tur surasida keladi. Hozir mana mavzu shunga tegishli. 49-oyatida. Wa minal layli fasabbihu wa idbaron nujum. Kechasidan Allohga tasbih ayt va yulduzlarning ortidan ham tasbih ayt deydi. Bu Tur surasining 49-oyati. Yana bir oyat bor. Qof surasining 40-oyati. Wa minal layli fasabbihu wa atbaro sujud kechasidan tasbih ayt va sajdalar ortidan ham tasbih ayt degan. Birida yulduzlar ortidan, birida sajdalar ortidan tasbih ayt deyapti. Shu nima degani? Mana shuni tafsir qilib beryaptilar. Yulduzlar ortidan tasbih ayt deganini ma'nosi bu bomdoddan oldingi 2 rakatda o'qi degani ekan. Chunki yulduzlar ortidan bo'ladi-da o'sha rostdan, ya'ni yulduzlar o'tib ketgandan keyin, kechqurun tugayotgandan keyin bomdodning 2 rakat sunnati ana shu tasbih ayt degan. Tasbih degani nafil namoz o'qi degan. Endi sajdalar ortidan tasbih ayt degani bo'lsa, u shomdan keyingisi ekan. Shomdan keyingi 2 rakat sunnat. O'shani o'qi degani. Chunki shomdan keyin u hamma kunduzgi namozlar, sajdalar tugagan bo'ladi. Ana shu sajdalar ortidan tasbih aytish degani. Demak, mana shu Qof surasining 40-chi va Tur surasining 49-chi oyatlarida shom va bomdod namozlarini sunnatlari zikr qilinayotgan ekan. Hadis o'shuni sharhlab berdi. Keyin mana shu qiroatlarda ikki xil qiroat bor. Itbaros sujud va atbaros sujud. Itbaron nujum va atbaron nujum. Ikkalasi ham ma'nosi bitta, shularni keyinidan degan. 53-bob Najm surasiga tegishli rivoyatlar. 2276-hadis Abdulloh, ya'ni Mas'ud roziyallohu anhu da yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sidratul Muntahoga yetganlarida aytdilar. Intaha ilayha ma ya'ruju min al-ardi va ma yanzilu min fawq. Yerdan chiqayotgan, ko'tarilayotgan narsalar ham va fawq osmondan tushayotgan narsalar ham o'sha yerga to'xtaydi.
Şunda fa'atahulloh indaha salasan lam yu'tihinna nabiyyan kana qablahu. Alloh u kishiga o'sha yerda 3 narsani berdi. U kishidan oldin biror payg'ambarga bermagan edi. Furidat alayhi salatu xamsan. U kishiga 5 mahal namoz farz qilindi. Va utiya xavotima suratul baqara, Baqara surasining xotimalari berildi. Va g'ufira li ummatihi al-mukhimat. Ummatlariga halok qiluvchi narsalar mag'firat qilindi. Madam Allohga biror narsalarni shirk keltirishmasa. Ibn Mas'ud aytdilar shunda: "Et yaxshi sidrata man yaxshi", Najm surasi 16-oyatni o'qidilar. O'shanda u sidrani o'ragan narsalar o'rab turardi. Sidra u 6-chi osmonda dedilar. Sufyon aytadi: "Sidrani o'rab turgan narsalar tilladan iborat farosh, hasharotlar kapalaklari edi." deb Sufyon qo'li bilan ishora qildilar-da fa ar'adaha. Uni harakatlantirdilar qo'llarini. Yani. Va Malik ibn Mighvaldan boshqa rivoyatda boshqalar aytgan ekan, xaloyiqning ilmi o'sha yerda to'xtaydi. Undan yuqorisida xaloyiqning ilmi yo'q. Temiz aytadi bu hadis hasan, sahih hadis deydi. Ya'ni masala Najm surasining 16-oyat haqida ketyapti. Unda Alloh Sidratul Muntaha haqida gapirgan. Biz buni o'sha Najm surasining tafsirida batafsil gapirdik. O'shani eshitdinglar, bu yerda qisqacha ishoralar qilaman. Sidra aslida daraxt degan. Arab diyorlaridagi buta simon daraxti sidra deyiladi. Muntaho bo'lsa tugallanadigan joy degani. Demak, Sidratul Muntaho degani tugallanadigan joydagi daraxt degani. Nima uchun buni tugallanadigan joydagi daraxt deyiladi? Chunki aytayaptilarki, mana yerdan chiqqan hamma narsa ko'tarilgan narsalar o'sha yerda bor to'xtar ekan. Osmondan tepadan tushayotgan, ya'ni arshdan hamma narsa ham o'sha yerga borib to'xtar ekan. Demak, butun borliqning markazi yurdigan. Hamma narsa o'sha yerga borib to'xtaydi. Ana shu yerda bir daraxt bor. Endi u daraxt degani mana archa anorga o'xshagan daraxt emas. Alloh biladi uni kattaligini. Bu daraxt shaklidagi narsa, aynan mana taxtadan iborat daraxt degani emas. Bugun koinotga qarasangiz, shunaqangi bir shakllar bor. Shuning uchun ham asl nomlar ularga narsalar nomin qo'yib tashlagan. Masalan, katta ayiq, kichkina ayiq, o'q otar, chayon. U yerda hech qanaqa chayon, o'q otar, ayiq yo'q. Shakli o'sha. Qizil atirgul, atirgul shaklidagi tumanliklar bor. Qizil atirgul shaklidagi. Shunaqa nomlanadi. Hech qanaqa atirgul yo'q yo'qda. Shakli shu. Mana shunga o'xshash, mana shu Sidratul Muntaho degan narsa ham bor. Bu olamlarni bog'lab turadi bir-biriga. U daraxt shaklida shoxalagan narsaga o'xshaydi shakli. Butun olamni nihoyasi ana o'sha yer. Tepadan tushgan narsa o'sha yerga boradi, pastdan kelgan narsa ham o'sha yerga boradi. Ana shu yerda Alloh azza va jalla bilan Rasul sollallohu alayhi vasallam gaplashganlar. Uchta narsani bergan Alloh rasuliga deyilyapti. Biror payg'ambarga uchdan avval bermagan. Namoz 5 mahal farz qilingan o'sha yerda, Miroj kechasida. Va Baqara surasining xotimalari berilgan, ya'ni haligi Amana rasul oyatlari bor. Va ummatlariga halok qiluvchi gunohlar mag'firat qilingan Rasululloh. Modam Allohga biror narsani shirk qilmasa. Ya'ni shirkdan boshqa hamma narsani mu'minga Alloh kechiraman degan. Hatto zino qilsa ham halok qiluvchi gunoh bo'lmasa, lekin Alloh kechirishi mumkin. Hatto o'g'irlik qilsa ham, odam o'ldirsa ham Alloh kechirishligi. Endi bu degani to'g'ridan-to'g'ri kechirib yuboradi degani emas, ba'zan jahannamga kiritadi, keyin kechiradi yoki tavba qilganini kechiradi. Shu shirk qilsa, tavba qilsa kechiradi uni. Qolganlarni tavba qilmasa ham kechirishi mumkin Alloh. Ba'zan jahannamga kiritib, ba'zan jahannamga kiritmaydi. Bu boshqa ummatlarga bo'lmagan bo'lasiz. Kechirilishida tavba qilmasa ham Rasululloh ummatlariga bo'lgan. Keyin o'sha yerda Ibn Mas'ud aytayaptilar, Sidratul Muntahoni bir narsa o'rab turar ekan. Atrofida uni aylanib yotdi o'rab, ya'ni. U 6-chi osmonda deyaptilar. Bu rivoyatda 6-chi osmonda deb kelibdi, boshqa rivoyatda 7-chi osmonda deb kelgan. Buni jamlab Imom Navoiy aytganlarki, u shunaqangi katta bir daraxtsimon narsaki, uni tagi 6-chi osmonda, usti 7-chi osmonda degan. Shuning uchun rivoyatlar ikki xil kelgan. Chunki dunyo tugaydigan joy deyildi-ku, tabiiy u 7-chi osmonda bo'ladi. Dunyo 6-chi osmonda tugab qolmaydi. Keyin Sufyon aytayaptilar, o'sha sidroni o'rab turgan narsalar o'rab turardi. Nima o'rab turardi uni? Sufyon aytayaptiki, tilladan iborat kapalaklar deyapti. Farosh degani aslida chiroqni atrofida uchaydigan kapalaklarga aytiladi.
chivinlar, pashchalar, hasharotlar ving'illab uchaverarki qumsqalar chiroq atrofida. Ana shuni farosh deyiladi. Suyon qo'li bilan shunda uni harakatlantirib ishora qildi. Ya'ni girdikapalak bo'lib aylanardi degani. Chiroq atrofida hali kapalaklar girdikapalak bo'lib aylangandek, shu gapga bitib bormi? Girdikapalak. Ya'ni atrofida aylanadigan kapalaklar degani. Ana shu sidrani atrofida shunaqangi bir narsalar aylanardi. Butun xaloyiqni ilmi o'sha yerga borib to'xtaydi. Undan uyog'iga xaloyiqni ilmi yo'q. Mana boshqa roviylar shunaqa deyapti. Ana shu yer sidratul muntaho ekan. Oyatning tafsiri shu. Endi bu yerda gap ko'p juda ham. Juda ham ko'pki, shu darajadagi odam gapirgisi keladi-yu, odamlar tushunmasligini o'ylab hayt deysiz. Ba'zisiga shu Najm surasining tafsirida ishora qilgandek bu. Bugun koinotda qora tuynik degan narsalar bor. U nima desiz? Shuni misol keltiraman. Sharni qo'lingizga olingda, ishkan sharni. Ikki tomonidan barmog'ingiz bilan siqing. Nima bo'ladi? Ikkita barmog'ingiz bir-biriga siqiladi. Sharni o'rtasi yopishib bir-biriga kirib, ikkita barmog'ingiz bir-biri bilan siqiladi, yopishadi bir-biri barmog'ingiz bir-biriga. Qora tuynik koinotda borligida. Boshqa joylarda boshqa joylarga bog'laydigan ana shunaqa tuynik. Gips qilib yopishtirilgan. U ma'lumotlar bazasi. Xaloyiqni haligacha qora tuynikda u yoqda nima borligida ilmi yo'q. Xuddiki mana shu yerda aytilayotgandek, xaloyiqni undan u yoqda ilmi yo'q deyapti-ku. O'shaga borib to'xtaydi. Bu olamdan borgan hamma narsa o'shaga boradi, borsa. Undan nari yoqda nima bor Alloh biladi. Ma'lumotlar bazasi. Qizig'i, qora tuynikni ham qarasangiz, bugun suratga olindi, haqiqiy ko'rinishda qora tuynikni. Galaktikaning markazidagi qora tuynuklar suratga olindi. Atrofida tillarang bo'lib plazma aylanyapti. Yulduzlar, quyoshlarda yirgan yong'ini tilladek bo'lib atrofida qizg'il sariq rangda aylanib yotibdi. Qora tuynuklar atrofida. Xuddiki mana shu yerda hozir shuni aytganlardek, tilladan iborat kapalaklar girdikapalak bo'lib aylangandek dedik-ku. Qo'llar bilan aylantirib ishora qildi. Ana shuni aylanyapti atrofida degan. Keyin uni qarasangiz, daraxt shakliga o'xshab ikki tomoni bo'ladi uni. Biri tubi, biri üstü, şahaları. Bu üstüge çıkarıp taşıydı, pasıge çıkarıp taşıydı. Yok ki üstüdeki nasıl aylan aylan, pasıge çöküp gitardı. Aranka deyip bulu. Hakikaten o şey, bütü darahtı simon. Deyip payası bulup, üstü dumalak bulup, girdi kapalı bulup, atrafı da nasıl aylan yotkenliği. Aynı şimdi okşap gitardı bu. Acabemez. Aynen şu demesi gen. Çünkü okşagen nasıl atrafı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Allah azze celle yapmışken. Şimdi ana Termiziy aytibdi, hadis mana Hasan sah hadis deyapti. 3277-chi hadis, yana o'shanga tegishlik bir rivoyat. Shayboniy aytadilar, men Zirr ibn Hubayshdan mana bu Allohning so'zi haqida so'radim. Fakana qoba qawsayni aw adna. Najm surasining 9-chi oyati. O'sha yerda u 2 kamon miqdoricha, balki undan ham yaqin edi degan. Kim kimga yaqin edi shu yerda? U menga xabar qildi bir masjiddan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Jibrilni ko'rgan ekanlar o'sha yerda. U 600 ta qanoti bilan turgan bo'lgan. Shu hadis hasan, g'arib sahih hadis deydi. Demak, Jibril payg'ambarimizga shu darajada yaqin kelgan, o'sha Miroj kechasida deyilgan. 600 ta qanoti bilan yana qarang. 2 kamon miqdoricha, balki undan ham yaqin. 2 kamonni har xil tafsiri bor. Ba'zilar 2 ta kamonni inidek deydi. Ba'zi aytadi, ikkita kamonni otilingandagi masofasidek deydi. Lekin bu uzoqroq bo'lib ketadi. To'g'risi birinchi tafsir, ikkita kamonni inidek. Masalan, ikkita kamonni yonma-yon qo'ysangiz qancha bo'ladi? Ikkita kamon yonma-yon qo'yilsa. Hech qancha masofa emas, ana shuncha yaqin turdi. Balki undan ham yaqin deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? 600 ta qanotlik ufqni to'sib turadigan darajadagi katta bir maxluq oldingizda tursa shunday, ro'parangizda qanaqa haybatli bo'ladi. Ana shu darajada Rasulullohga yaqinlashgan Jabroil. Maxluq deganimizdan kimdir uni o'zbek tilidagi maxluqni tushunmasin. Maxluq desa bir haqoratki o'zbek tilida. Maxluq hamma narsa maxluq, men ham siz ham maxluqmiz, hamma narsa maxluq. Endi xo'p, nimaga aynan kamon o'sha Jabroil Rasulullohga yaqinliklarini tushuntirish uchun kamon zikr qilinyapti? Bu yerda ham juda ham gap ko'p. Buni tushunish uchun ozroq ana shu astrofizikadan xabardor bo'lish kerak. Kamon o'z nomidan kamon masalan. Nima u? De ingishgan narsa, qiychaygan narsa. Osmonda har qanday jism koinotda
ana shunaqangi hay'atda turadi. Ya'ni masalan yer ham, quyosh ham, oylar, har qanday jismlar koinotda koinotni sirtiga botib turadi, kamonsimon bo'lib. Koinot egiladi. Xuddiki mana matrasni ustiga o'tirsangiz, qanday ichiga botib kirib o'tirasiz, mashalkani ustiga o'tirsangiz yoki egilib ichiga kirib ketadi. Ana shunga o'xshab koinotni ham har qanday jism egadi koinotni. Ana shu egilish asnosida hatto zamon egilib ketadi, makonga qo'shilib. Zamakon qiyshayishi deyiladi. Ana shu kamonsimon bo'ladi, shunday. Endi Jabrol alayhissalom juda ham katta maxluq. U kishi koinotga ta'sir o'tkazadi, koinotni qiyshaytirib yuboradi. Xuddiki bir semiz odam akram akramulloh bir yumshoqroq narsani ustiga o'tirsa majag'lab yuboradi-ku, egib yuboradi, qiyshaytirib, balki stolni qiyshaytirib yuboradi masalan. Ana shunga o'xshab Jabrol alayhissalom shunaqangi katta bir maxluqki, koinotni qiyshaytirib yuboradi u kishi. Chunki oddiy yer, quyosh koinotni qiyshaytiradi qisman. Eng katta koinotni qiyshaytiradigan bizga hozir ma'ruf bo'lgan jismlardan biri qora tuynuk. U ham o'sha yulduzlarni unda paydo bo'lib koinotni zamakonini qiyshaytirib yuboradi. Zamon bilan qo'shib qiyshaytirib yuboradi makonni. Ana shunga o'xshab Jabrol alayhissalom ham ana shunday egib yuboradi qiyshaytirib. Shunaqa darajada Jabrol alayhissalom Rasulullohga yaqinlashganlarida koinotni qiyshaytirib yuborganlarki, ana shu kamon shakliga kirib qolgan yaqinlashishligi. Ana shuni Alloh aytayapti, ikkita kamon bir-biriga yaqinlashganday bo'ldi. Yoki undan ham yaqin bo'ldi deyapti. Ya'ni bu yoqdan Jabroil, bu yoqdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday haligi sharda aytdikki, bosgandimda bir-biriga yaqinlashib, egilib kirib ketadi ichkariga. Ana shunga o'xshab shunday yaqinlashganlar kamonsimon bo'lib bir-birlariga. Bu tarafdan Rasululloh, bu tomondan Jabroil. Balki undan ham yaqinlashdi, kamon qishib yaqinlashgandan ham yaqinlashdi deyapti. Uchrashishgan ular. Ana shuning uchun o'sha yerda zamon ham egilib ketganligining dalili shuncha voqea bo'lib o'tadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kechada qaytib keladilar yana. Zamon egilib ketgan, qiyshayib ketgan, boshqa zamonga o'tganlar Rasululloh yana. Ana shuning uchun ham summadana fatadalla deb keladi o'sha oyatning davomida. Yaqinlashib osildi deydi Jabroilni. Aynan ana shunaqangi zamon makonni egib, osilib yaqinlashganligiga dalolat qiladigan lug'atlar ishlatilgan. Dana fatadalla, dunu yaqinlashish, tadalli osilib tushish. Bir narsa ezilib osilib qoladi-ku, shunga o'xshab osilib kelgan koinotni ichida. Endi xullas hozir bu tafsir bo'yicha Zir ibn Hubaysning tafsirlari bo'yicha Jabroil bo'lyapti-ku, o'sha osilib kelgan, yaqinlashib kelgan. Ba'zi ulamolar Alloh azza jallaga ishlatgan shuni. Alloh azza jalla yaqinlashgan rasuliga shunda. Alloh azza jalla bilan ko'rishganlar Rasululloh degan tafsirlar ham bor. Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlarki, o'sha Najm surasidagi yaqinlashdi, osildi deganda bu Isro Mirojda hadisida aytilgan yaqinlashish, osilishdan boshqa narsa u deganlar. Najm surasida yaqinlashib osildi deganda u Jabroil Isro Miroj hodisasida bo'lsa, Alloh bilan yaqinlashganlar Rasululloh deb tafsir qilganlar. Ikkita bo'lgan deganda Ibn Qayyim aytgan. Bu meni gapim emas, Ibn Qayyimning gapi. Birida Jabroil bilan, birida Alloh bilan shunday yaqinlashib ko'rishganlar degan tafsirda keltirgan. Alloh alam, endi shunaqa ixtilof bor xullas. Masalan, batafsil shu Najm surasida o'tdik. Hozir bunga mana keyingi rivoyatda ham keladi. Bunga tegishlik masalalar. 3278-chi hadis. Shabi aytadilar, Ibn Abbos roziyallohu anhu Arafatda Ka'bga yo'liqib qoldilar. Ka'bul Ahbor. U kishidan bir narsa haqida so'ragandilar. U kishi takbir aytib yubordi, hatto tog'lar u kishiga javob qiladigan darajada. Shunda Ibn Abbos aytdilarki, axir biz Banu Hoshimmiz dedilar. Shunda Ka'b aytdilarki, albatta Alloh ko'rishni va kalomni, Alloh o'zini ko'rishini va bilan gaplashishligini Muhammad bilan Musa alayhissalomning o'rtasida taqsimlagan dedi. Musoga ikki marta gapirgan, Muhammad alayhissalom u kishini ikki marta ko'rgan. Allohni ikki marta ko'rgan u kishi. Mas'ul qaytdilar, keyin men Oysha onamizning oldiga kirdimda Oysha onamizga Muhammad alayhissalom Robbisini ko'rganmi dedim. Shunda Oysha onamiz aytdilarki, laqad takallamta bi shay'in qaffalahu sha'ri. Sen shunday bir narsani gapirdingki, bu gapinga mening sochim tikka bo'ldi deganlar. Men shunda rivoyadan shoshmang dedim. So'ngra u kishiga mana bu oyatni o'qib berdim. Najm surasining 18-chi oyatini. Laqad ra'a min ayati robbihil kubra. Robbisining buyuk oyatlarini ko'rgan degan-ku Alloh.
Şunda Ayşe namaz dediler ki, aynı yuzhabbik, senin hayalin hayalge git yaptı dediler. O Cibril, kim senge Muhammed Aleyhisselam, Rabbisini kurgan dese, ya ki uzlarına buyurulgen narsalardan birer narsanı yaşırgan dese, ya ki Allah aitken beşte narsanı, gaybini bilade dese, Kur'an'da kelgen Luqman Suresinin 34. ayeti dege, kıyamet saati kaçanlige, yağmurun kaçan, yağışı ve hakkası. Yani şunlarda kim senge Rasulullah bilade dava kılsa, Allah'a tuhmetinin kettesini kılptı dediler. Lekin o kişi Cebrail'ini kurgenler. Cebrail'ini hem uzun suratı da bari yoku iki mertte kurgenler. Bir mertte Sidratul Muntaha'da, bir mertte Ciyad Tağ'da. 600 kanatı bilen ufukunu tosup durgen bulgen dediler. Yani İbn Abbas radıyallahu anhuma Arafat Tağ'da Kâb'ını uçratıp kol yaptılar. Kâb'ül Ahbar deyildi. O kişi ahl kitaplardan köp haberler rivayet kılış ben tanılınganlar. Keyin İbn Abbas o kişiden Kâb'dan yani bir narsani soru yaptılar. Kâb bundan taajjublanıp Allahu akbar deb baqırıyor yaptı. Şu derecede baqırıyordu ki tog'lar cevap qovardı Kâb deb baqırıp takbir etganiga deb. Yani tog'lardan aks sadosi qaytdi degan. Şu derecede baland ovozda takbir etganidan Kâb al-Ahbar. Endi shuning uchun İbn Abbas aytganlarki, axir biz Banu Hoshimmiz. Endi nima degani bu? Biz Banu Hoshimmiz degani, ha biz ham musulmonmiz, Rasulullohning ahli baytdanmiz. Bizga ham endi johil deb o'ylamang bizni ham. Ha bunchalik qichqirish shart emas. Tushuntiring, tushunamiz degan ma'noda aytganlar bu gaplarini. Katta ehtimol bilan bu yerda İbn Abbas Kâb'ül Ahbar'dan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbilerini kurgan miler? Tip sorgan da. Çünkü bunu Kâb'ül Ahbar katta bir narsa kılıp kursu yaptılar İbn Abbas'a yani. Tağlar cevap kılıyken derecede bakırıp Allahu Ekber deyip takip edip İbn Abbas'ı korktu vardılar da. Kullar İbn Abbas çünkü öküşünü bası yaptı. Ahar bizden bana hoşumuz çünkü türseyiz çünkü namaz bakırmaya ait orayın diyorlar yani. Kâb ettiler ki Allah onu kuruş bilen, onu bilen gepleşişini Muhammed ve Musa Aleyhisselam'ın ortasında taksimle geldiler, yaptılar. Yani, kuruştu bir peygamberge, gepleşti bir peygamberge bir gendim okçu. Musa Aleyhisselam'ın Allah bilen iki mertte doğrudan doğru gepleşken. Başka sefer Musa Aleyhisselam'ın farişte orkalı gepleşer. Ve Muhammed Aleyhisselam'ın Rabbilerini iki mertte kurgeller, yaptı. Yani şu Allah, Musa ve Muhammed Aleyhisselam'larga gepleşiş ve kuruşun taksimle bir gendi. Endi masruh kelyaptilar, tobiyni kishi ham. Oysha namoz oldiga kelyaptilar-da, ana shu masalani so'rayaptilar. Rostdan Rasululloh Robbilarini ko'rganlarmi? Oysha namoz aytganlar, seni bu gapingdan sochim tikka bo'ldi men deganlar. Ya'ni inkor qilyaptilar ko'rganligini. Yuqorida Kâb'ül Ahbar bo'lsa, ko'rgan deb. Bu so'raydigan narsami deb u kishi baqirib yorgandi. Endi Oysha namoz bo'lsa, ko'rmagan. Ko'rgan deyiladimi hech zamonda? Bu ko'rgan deyish soch tikka bo'ladiku odam bu gapni eshitsa deyapti. Soch tikka bo'lish degani g'azabdan kinoya. Odam g'azab kelsa junjukib soch tikka bo'lib ketadiku. G'azab chiqdilar Oysha onamizga. Ko'rmagan degan e'tiqodda bo'lganlarda Oysha onamiz. Keyin mas'ul qaytayapti, "Tash boshmang, to'xtang, soch tikka bo'lmasin" deganlarda. Menga mana bu oyat o'qidim mana. Robbisining buyuk oyatlarini ko'rdi u kishi degan-ku. Oysha onamiz aytibdi-ki, "Xayoling qayerga ketyapti seni" deganlar. Robbisining oyatlarini ko'rdi degan Robbisini ko'rdi degan emas deyaptilar-da. To'g'ri haqiqatdan bu gaplari. Bu yerda hozir Jabroilni ko'rish nazarda tutilgan, Allohni ko'rish emas. Jabroilni ko'rganlar deyapti. Ikki marta. Keyin aytayaptilar-ki, kim agar senga Muhammad alayhissalom Robbisini ko'rgan desa, bekorni aytdi. Tuhmat qildi. Yoki Muhammad alayhissalom o'zlariga buyurilgan narsani, biror narsani yashirgan bo'lsa, yashirgan degan bo'lsa, tuhmat qildi deyapti. Yashirmaganlar. Yoki Rasululloh Qur'onda aytilgan Luqmon surasining 34 oyatidagi g'aybni 5 ta kalita aytilgan. O'shani kim Rasululloh biladi desa, yolg'on aytibdi. Bilmaydilar Rasululloh. Qiyomat qachonligini, yomg'ir qachon yog'ishini, ertaga nima bo'lishini, qayerda o'lishdi, homilada nima borligini, shunga o'xshab 5 ta narsa. Kim shuni biladi Rasululloh desa, bekor aytibdi. Jabroilni ko'rganlar 2 marta deydi. Biri Sidratul Muntaha'da, o'sha Miroj kechasida. Biri Ciyod mintaqasida. Ciyod mana Makka'nın atrofidagi tog'. Hiro g'ori tarafda o'sha yerda ko'rganlar.
u yerda 600 ta qanot bilan ufq to'sib turgan bo'lgan Jabroil deb aytib berganlar. Xullas ixtilof bo'lganda u sahobalar davrida Rasululloh robbilarini ko'rganmilar yo'qmi? Kabil Ahbor Ibn Abbos ko'rgan degan. Va Oysha onamiz ko'rmagan, kim ko'rgan desa tuhmat qilibdi degan. Yana Ibn Abbosdan keyin bir rivoyatlarda ko'rgan, qalbi bilan ko'rgan, ko'zi bilan emas degan. Ulamolar bir rivoyatlari jamlab shunday degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamiz aytganlardek haqiqatdan ko'zlari bilan ko'rmaganlar. Kim ko'zlari bilan ko'rganlar desa tuhmat qilibdi, ko'rmaganlar. Qanday ko'radilar axir? Dunyoda ko'rmaydi Alloh taolo. Ammo Ibn Abbos aytgandek qalbi bilan ko'rgan. Ibn Abbosdan ko'rgan degan mutlaq rivoyatlarni o'sha qalbi bilan ko'rgan degan ma'noda aytiladi. Qanday qilib qalb bilan ko'rib bo'ladi desa, tush ko'rmaysizmi siz mana bugun? Tushda ko'zni ko'rgan yo'q o'sha narsani, qalbingizga ko'rsatilyapti o'shalar. Rasulullohga o'ngilarida mana shu narsa qalblarga shunday Alloh ko'ringan. Alloh biladi qanaqa kayfiyatda ko'ringanini. Mana shunday deb rivoyatlar jamlanadi. Ammo Qur'onda kelgan ro'ahu ko'rdi deganda u Jabroilni ko'rgan. Ikki marta. O'sha biri Mirojda, biri ilk bor vahiy tushayotgan zamonlarda. Endi modam rivoyatlarni jamlanar ekanmi, shuning uchun doim aytamiz, bitta odamga siz bekorni aytibsan deb ba'zan bekorni aytib turgan bo'lishingiz mumkin. Ikki tomon ham bir-biriga shunaqa deyapti hozir qarang. Ko'rdi deganlar ham, ko'rmadi deganlar ham. Lekin ikkalasining gapida ham jon bor. Bu ixtilofni biz doim aytamiz misolini. 6 bilan 9 ga qarashga o'xshaydi. Men masalan bu tomondan qarasam 6 deyman. Siz na bir tomondan o'tib olasiz, qarab 9 deysiz. Keyin urushamiz. Ikkalasi bitta gapni gapiryapti aslida. Ha, unga nisbatan 9, bunga nisbatan 6. Bunday qilsangiz 9, bunday qilsangiz 6. Mana shu ixtiloflarda ko'plari mana shunaqa narsa bo'lib chiqadi. Mana shu uchun ham sal o'tgan bo'lish kerak. Begona aytibsan deb tashlashdan avval, ha, bu bunaqa tushunyapti, bu bunaqa tushunyapti. Mana keyingi rivoyatdan hozir shunga bog'liq 3279-chi hadis. Ibn Abbos roziyallohu anhumodan Muhammad alayhisalom robbisini ko'rgan deyapti, ochiq aytyapti mana qarang. Ro'a Muhammadun robbahu deyaptilar. Muhammad robbisini ko'rganlar. Axir Alloh taolo aytmaganmi? Latudukul shunda bir kishi aytdi Ibn Abbosga. Ikrima aytyapti ya'ni. Axir Alloh taolo aytmaganmi? Latudukul absorahu yudrikul absor. U ko'zlarni idrok qila olmaydi, u ko'zlarni idrok qiladi degan-ku Alloh. Desalar Ikrima Ibn Abbosga. Ibn Abbos aytibdi: "Ey bechora. Voy haqqi" deyapti. Bu Alloh o'zining nuri bo'lgan nuri bilan tajallik qilganda uni ko'zlar idrok qila olmaydi. Uriyahu marratayn, ikki marta ko'rsatilgan Rasulullohga Alloh deyaptilar. Bu hadis hasan, g'arib hadis deydi. Demak, Ibn Abbos ko'rgan ikki marta bir emas, ikki marta deyapti. Ha, unda Qur'ondagi mana An'om surasining 103-chi oyatida ko'zlar uni idrok qila olmaydi, u ko'zlarni idrok qiladi deganda nima nazarda tutilgan desa, Ibn Abbos aytibdiki, u ey bechora, nima uchun mezan deyaptilar-da, boshqa gap u yerda aytilayotgan. Ko'zlar ko'rmaydi demayaptiki, o'sha oyatda ham qarang. Ko'zlar idrok qila olmaydi, ko'rish boshqa, idrok boshqa. Buni ko'p gapirganmiz farqini. U Alloh o'zini nuri bilan ko'rilganda o'zini tajalli qilsa ko'zlar idrok qila olmaydi. Ammo Alloh o'zi ko'rishga qodir qilib qo'ysa ko'rib bo'ladi deb. Masalan qarang. Biz quyoshga, quyoshni shundayligicha nuri bilan turgan joyda qara olamizmi? Yo'q. Nima bilan qarashimiz kerak? Ko'zoynak bilan. Uni kuchliligiga, nuri kuchliligiga ko'zimiz dosh bermaydi. Oylahi masalan. Alloh azza va jallani endi batariya qolar shunday o'zini nuri bilan ko'rib bo'lmaydi. Alloh o'zi bir qodir qilsa ko'rib bo'ladi. Qur'onda ko'zlar uni idrok qila olmaydi degan ana shu nazarda turgan. Shundayligicha Allohga qara olmaydi hech narsa. Kuyib yo'q bo'lib ketadi. Hadisda Rasululloh aytganlarki, Allohning yuzining nuri ko'zi yetgan joyda kuydirib yuboradi deganlar. Xuddiki quyoshga ko'zoynak bilan bir narsa bilan qaraganga o'xshab, Alloh azza va jalla ham o'sha o'zini pardasi boshqa narsani yaratib, shuni muhayyo qilib beradi. O'sha bilan qarab ko'riladi Alloh taoloni. Rasululloh ko'rganda ham shunaqa ko'rgan deganlar. Ikki marta ko'rgan shunaqa deyaptilar. Bu yerda hozir mutlaq kelyapti, lekin bu ham ko'zi bilan degani emas aytdik. Ibn Abbosdan boshqa rivoyatlarda qalbi bilan deb kelgan, o'sha rivoyat bu rivoyat bilan sharhlab olinishi kerak. Chunki ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi Alloh taoloni. Ko'rib bo'lsa agar Musa alayhissalom ko'rardilar. Ko'rolmadilar-ku. Tog' parchalanib ketdi, tog' ko'rolmadi. 4-chi bob 3280-chi hadis Ibn Abbos roziyallohu anhumodan fi qawlillah, ya'ni shu Najm surasining 13-chi 14-chi oyatlari haqida va laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Ikkinchi marta yana ko'rdi u kishini. Sidratul muntahoda ko'rdi. Bandasiga o'shanda vahiy qilayotganini vahiy qildi degan oyatlar. Ikki kamon miqdoricha, balki undan ham yaqin bo'ldi deganda Ibn Abbos aytganlar, o'sha yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni ko'rdi, ya'ni Allohni ko'rdi deb
bu yerda Ibn Abbos Allohni ko'rdi deb tafsir qilgan ekan. Biz aytdik yuqorida Jabroilni ko'rdi degan tafsir bor. Ibn Abbos Allohni ko'rdi deyapti. Ibn Qoyim jamlab berdi-ku ikki marta. Ikkalalari ham bo'lgan. Bir marta Allohni ko'rganligi, bir marta Jabroilni ko'rganligi ham bo'lgan. Ibn Qoyim shunaqa jamlab berdi. 3281 hadis Ibn Abbos roziyallohu anhu. Markazi bil fu'adu mar'a. Qalb ko'rganini yolg'onga chiqarmadi degan. Nimani ko'rdi? Ana shunda Ibn Abbos aytgan qalbi bilan Allohni ko'rdi. Ra'ahu bi qalbi. Qalbi bilan o'z zotini, ya'ni Allohni ko'rdi. Deb qalb bilan ko'rganliklarini tafsir qilib beryapti. Ko'z ko'rdi demayapti-ku Alloh ham. Fu'at qalb ko'rdi deyapti. Shu hadis Hasan hadis deydimiz. Ana shu hamma rivoyatlarga beradi. Ibn Hajar aytgan Ibn Abbosdan Rasululloh ko'rdilar deb xuddiki ko'zi bilan ko'rgandek qilib aytilgan rivoyatlar kelgan-ku, o'shani qalbi bilan ko'rdi deb tushunish kerak deganlar. Chunki boshqa rivoyatlar shunday sharhlab bergan. 5-bob 3282 hadis Abdulloh ibn Shaqiqdan. Men Abu Zar roziyallohu anhu ga aytdim. Law adraktu Nabiy sallallohu alayhi vasallam lasaltuhu. Agar men Nabiy sallallohu alayhi vasallam yetganimda u kishidan so'ragan bo'lardim dedim. Shunda Abu Zar aytdilarki, "Amma kunta tas'al, nimani so'rading?" dedilar. Men aytdimki, "Muhammad sallallohu alayhi vasallam Robbilarni ko'rgan bilar yo'qmi, shuni so'ragan bo'lardim." Abu Zar aytgan ekanlarki, "Qodisa altu, men so'raganman uni" deganlar. Nurun anna ara, nur qanday ko'raman deganlar. Bu hadis Hasan hadisi. Yana bu ham o'sha masalaga bog'liq. Ko'rganlarni, ko'rmaganlarni haligacha ixtilof davom etyapti. Abu Zaram demak ko'rmaganlar degan mazhabda bo'lgan ekanlar. Abdulloh Shaqiq aytayaptilarki, Abu Zarga, men ham Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonida yetgan bo'lganim deydi, so'rardim. Hozir ham ko'p shunaqa odamlar eshitasiz-ku, bir Rasululloh bo'lsalarida bir pila choy tutib o'tirib hal qilib qo'yadilar hozir hamma narsani. Rasululloh bo'lsalarida palon narsani so'rab olardim deydi. Xuddiki bu nima degan gap qarang. Rasulullohga muhabbatni da'vosi bo'lsa-da bu odamlarda. Dunyoda ilmli odam qolmadi. Yo'q bo'lib ketdi Qur'on, sunnat. Illoki shu Rasululloh kerak menga. Deyishga o'xshaydi. Menga shu darajada yechib beradigan odam qolmay ketdi, masalan. Rasululloh bo'lsalarida yechib bersamida deyishga o'xshaydi. Bu kibr bu. Ahli ilmlarga bepisandlik bilan qarash bu. Nima bor senga yechilmagan? Hamma narsaga javob bor Qur'on sunnatda. Bu gap Rasululloh ummatni chala qilib tashlab ketdi degani. So'rashga savol chunki javob yo'q degani. Ha, yo'q demoqchi emasman desang, unda yig'ishtirib ol og'zingni. Hamma narsaga javob bordi. Agar bir narsa savol javobsiz qolganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jonnomasdi Alloh. To'g'ri, savoli yo'q, javobi yo'q qancha jumboqlar bor, lekin demak o'ziga kerak emas. Bizga kerakli bo'lgan, oxiratimizga foyda bo'lgan hamma savol javobi bor. Agar shuni birontasini javobi yo'q, bizga kerak narsa desang, Alloh dinini komil qilmagan, Rasululloh hamma narsani yetkazmagan degan gapni gapirib qo'ygan bo'lasan. Unday demoqchi emasmisan? Unda Rasululloh bo'lsalarida palon narsani so'radim dema. Aytib ketganlar. O'qi, izlan faqat. Qur'onni tahlil qil, sunnatni tahlil qil, hamma narsa bor. Ana shuning uchun ham Abu Zar aytibdilar, nimani so'rarding deydi. Nimani so'rarding? Sahobalardan oshib ya'ni. Ha, Arablarni ko'rganmilar yo'qmi? So'radisa, men so'raganman, deyapti. Ko'rdingizmi? Bor hamma narsani, faqat izlashingiz kerak. Nimaki savol bo'lsa sizda, o'sha sahobalarda ham bo'lgan o'sha savol. O'shani so'ragan sahobalar. Izlaning faqat, o'qing, eshiting. Ammo odamlarga dangasalik bilan o'tirib olib, shu hozir Rasululloh ham bo'lsa, agar tasavvur qiling. O'tirib olib uyda odamlar. Bitta telefon qildi, Rasulullohning telefoni yo'qmi? Bir so'rab olaylik degan bo'lardi. Agar hozir Rasululloh bo'lsalar. Bormasdi oldilarga. Dalil bu narsaga hozirdan shunaqa dangasa odamlar. O'tirib olib bitta telefonda haq qilib qo'yishsiz deydi hamma narsa. Maqsad bunaqa qilib katta gap gapirmaslik kerak. Nima ikki yaxshilik bo'lsa sahobalar so'ragan o'shani. Keyin Abu Zarga nima degan ekanlar Rasululloh? Nurun anna ara. Nur qayerdan ko'raman degan ekan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni mana quyoshga qarasang nur ko'rgan qo'ymaydi-ku. Qayerdan ko'rasan quyoshni? Ana shunga o'xshab o'ylay masalan. Alloh azza va jallaning ham nuri ko'rishga yo'l qo'ymaydi. Qanday ko'raman deganlar. Ko'ryapsizmi? Abu Zarga Rasululloh qanday ko'raman deganlar. Ibn Abbos ko'rdi deyapti. Qanday jamlaymiz buni? Ana shu yuqorida aytilganidek qalb bilan ko'rgan, ko'z bilan ko'rmagan. Bu nur qanday ko'raman deganda boshqa rivoyatlarda mana hijobi nur degan. Hijobi nur. Uni nur to'sib turadi. Burishga yo'l qo'ymaydi. 6-bob ham shunga tegishli ekan. 3283 hadis. Abdulloh, ya'ni Mas'ud roziyallohu anhu. Makazabul fuadu mar'a. Qalb ko'rgan narsasini yolg'onga chiqarmadi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Jabroilni ko'rgan bunda. Fi hullatin min rafraf. Ipeydan iborat kiyimda ko'rgan.
qodmana ama bayna sama wal ard samo bilan yerga o'tasini to'ldirib turgan bo'lgan. Shu hadis hasan sahih hadis. Ya'ni demak Ibn Mas'ud tafsiriga ko'ra ham Rasulullohni Alloh nimas bu yerda bu oyatda aytilganda Jabroilni ko'rgan deyilyapti. U ipak kiyimda ko'rgan ekan. Raf-raf degani ipakda bir turi. Maqsad bu yerda aynan ipak kiygan bo'lishi shart emas Jabroil aleyhissalom. Ipakdek bir silliq o'kishining ustlarida rang bo'lganda ana shuni ipak kiygandek tasvir beryaptilar ya'ni. Chunki farishtalar kiyim kiymaydi-ku ular. Xulla kiyim degani bu odamda bo'ladi. Ipak kiyish ham xuddi shunday odamda bo'ladi. Ammo farishtalarda o'z rangi shunaqa ipakdek rang, silliq rang. Shuni ipak kiyimda o'xshatyaptilar. Osmon bilan yerni o'tasini to'sib turgan, ya'ni 600 ta qanotini yoyib, shu darajada katta maxluq osmonni yopib qo'ygan. Shu bu hadis hasan sahih hadis deydi Termiziy. 7-chi bob bu ham shu najmga tegishlik. 3284-chi hadis. Ibn Abbos roziyallohu anhu Najm surasi 12-chi oyatini o'qidilar. Alladina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam. Mu'minlar shunday kishilarki, kaboir gunohlardan va fahshlardan chetinadilar, magar lamam mayli degan Alloh. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, "In taghfirillahumma taghfir jamma va ayyu 'abdin laka la alamma." Ey Allohim, kechirsang jam qilib kechirasan. Qaysi banda bor ekan senga gunoh qilmagan? Sening qaysi banding bor ekan gunoh qilmagan deganlar. Bu hadis hasan sahih hadis deydi Termiziy. Ya'ni shu Najm surasining 32-chi oyatida Alloh mu'minlarni maqtaydi. Ular kabira gunoh va fahshlardan chetlanadi deydi. Illo lamam bo'ladi endi deydi. Ya'ni chetlanmasligi ham uchrab turadi mu'minlarda. Xo'p. Demak, birinchidan mu'minlardan fahshda bo'lmasa ekan. Men doim buni aytamiz biz johillarga. Namozxonligini ko'ryapmiz, hijobligini ko'ryapmiz, ilmligini ko'ryapmiz. Ko'rasan ham, nima deysan? Alloh aytgan oyatda mu'min odam farishta bo'ladi emas, kaboirdan chetlanadi degan. Kaboir gunohlar va fahshlardan chetlanadi. Ya'ni masalan o'g'irlik qilish, odam o'ldirish, zino qilish, kaboir gunohlar bilan. Illo lamam u bo'ladi degan. Lamam nima degani? Aslida lamma degani bir narsa atrofida o'ralashish degani. Tegib ketish degani. O'ralash-o'ralash tegib ketish degani. Endi bir odam bir gunohni ichiga kirmay, atrofida o'ralashib yurishini ana shuni lamam deyiladi. Masalan, zino qilmaydi zinoni ichiga kirib olib. Lekin o'rlashadi atrofida o'shani. Gaplashib qo'yadi qizlar bilan, uchrashadi qizlar bilan. O'padi kerak bo'lsa, ushlaydi, qaraydi qizlarga, nomahramlarga. Zinoga borgani yo'q, atrofida o'rlashib yuribdi. Zinoga borsa fawahish bo'ladi. Mu'min uni qilmaydi deyapti. Undan tiyiladi bu odam. Kaboir gunohdan, fahshdan deyildi-ku, undan tiyiladi. Ammo atrofida o'rlashib qo'yishligi bor narsa deyapti. Alloh aytayapti buni qarang. Mu'min odam ham atrofida o'rlashib qo'yadi deyapti. Illa lamam deyapti. Mana shuni ki Nabiy sallallohu alayhi vasallam Allohni maqtab aytganlar, "Ey Allohim, sen kechirsang jam-jam kechirasan. Jam degani to'plab-to'plab kechirasan." Ya'ni kechirish Allohga ish emas. Uyum-uyum gunohlarni kechirib yuboradi. Qaysi banding bor ekan gunoh qilmagan? Ala alimma. Ya'ni mana shu yuqorida aytilgan gunohda atrofida o'rlashmagan kim bor ekan? Sen farishtamisan? Sen qilmaganmisan shu ishlarni? Hozir odamlarga ajablanasiz-da, bitta odamni bir gunohini bilib qolsa, masalan bir mu'minni, ha bir qiz bilan gaplashibdi deydi, bitta qizga qarab o'tirgan ekan, ko'rib qoldik deydi. Ha, yaxshi ko'rib qopsan. Sen qilmaganmisan shu ishlarni? Hech umringda bir qizga qaramaganmisan deydi. Umringda nomahram bilan gaplashmaganmisan? Ayyu abdin laka la alamma. Ana shuni aytganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sen qaysi banding bor, ey Robbim, o'rlashmagan? Hammada bo'ladi bu narsa. Ana shuning uchun ey Robbim, kechirsang, sen jamlab-jamlab kechirasan, senga ish emas bunaqa gunohlarni kechirish deb Allohni madh qilib shu she'rda aytganlar Rasululloh. Aslida bu gap Rasulullohning she'ri emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam she'r aytmaydilar aslida. Va ma'allimdan hushyor, va men bilgila. Alloh Qur'onda aytgan bu payg'ambarga biz she'rni o'rgatmaganmiz, she'r aytmaydi ham degan. Ammo bu she'r aslida Umayyat ibn Sil degan shoirning she'ri. Nabiy sollallohu alayhi vasallam u Allohni maqtagani uchun shu she'rini to'g'ri deb tasdiqlab aytganlar uni she'rini. O'zlari aytmaganlar bu she'rni, ya'ni to'qib. Mana shu lamamni tafsirida jumhur ulamolar aytgan. Hamma tafsirlarda keladi. Sog'oyir gunohlar ular deyishgan. Nima u desa, zinodan kam gunohlar. O'pish masalan, ushlab qo'yish nomahramni, qarab qo'yish nomahramga. Yoki boshqa sohalarda ham, aynan bu fahsh narsasida emas. Masalan, yolg'on gapirib qo'yadi mu'min odam. Birovga tuhmat qilmaydigan darajada albatta, yoki bir xat urilmaydigan darajada. Birovga zarar bermaydigan darajada. Ana shu narsalar nazarda tutilgan degan.
Xullas, bir gunohni haligi markaziga bormaydida, atrofida o'rlashib qo'yadi, ya'ni Alloh uni kechiradi degan. Namoz o'qigani, insonni solih amallar qilgani, ana shunaqa lamamlarga kaforat bo'ladi. Bir sahobiy kelgan-ku, ya Rasululloh, bitta ayol bilan men nima qilsam qildim, faqat zino qilmadim degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam indamaganlar, keyin chaqirganlar, hozir biz bilan namoz o'qidingmi deganlar, ha degan. Yaxshilik ketidan yomonlik ketidan yaxshilik qil, yomonlikni o'chiradi deganlar. Bo'ldi. Shular buni rasmga ol, tezroq olib chiqib undamaganlar. Shular buni masjidga bog'lab qo'yaylik, hammaga bir ibrat bo'lsin demaganlar. Bugun ba'zi ahmoqlar ana shunaqa qiladi. Bitta yigitni qiz bilan shular gaplashib o'tirganda buradan rasmga olib internetga tarqatib o'rgan. Keyin ana qizni buzadi, fohisha qiladi u qizni, erga tegolmay oxir fohisha bo'lib ketadi. Shamandasi chiqib o'zini osib qo'yadi qanchasi borib shamandasi chiqib. It tabiat odamlar bilan mana shular shuni bilib oling. Shunaqa qilib fohisha tarqatadiganlar. Nima uchun bunday deyapman? Qo'pol bo'lsa ham. Itda mana shunaqa tabiat bor. O'zi qiladigan ishini boshqa birov qilayotganini ko'rib qolsa kuyib ketadi-da, akillab hammani chaqiradi. Itlarni bilasizmi? Mana shunaqa xislati bo'ladi. Bitta kuchukka sakrayotganini ko'rib qolsa, akillab hammani chaqirib, qaranglar, men qo'shilyapti deb chaqirib keladi. O'zi qilmaydimi o'sha ishni o'sha it? O'zi ham qiladi-ku o'sha, lekin boshqa qilayotganiga kuyib ketgandan shunaqa qiladi. Bu g'ayrlikdan emas bu. Yoki fohishga qarshilikdan emas. Namoz billah ba'zi odamlarda mana shunaqa it tabiatlik bor. Bitta odam bitta yigit bir qiz bilan bir joyda gaplashib o'tirganini ko'rib qolsa, birdan videoga olib tarqatib yuboradi. O'zing qilmaysan-da shu ishda. O'zing bundan battar ham qilsang, ehtimol pismay olib. Ha, qilma deymiz senga ham unga ham, lekin bunaqa qilib odam hamma aybini aytib sharmanda qilinmaydi. Itti bor xislat bu. Alloh kechiraman degan bunaqa mayda gunohlarni. Sen kimsan televizorga olib tarqatasan uni? Mana shu yerda to'xtaymiz, keyin 54-bob keladi.